Bo'ldi, qarorim qat'iy. Ajrashaman, hattoki qarshi bo'lsangizlar ham. Uyda har kuni motam, hayotdan ham to'ydi odam. Har kun janjal, fisq fasod. Jonga tegdi bu hayot. Hayot mas, xamir turish, it yotish, mirza turish. Odamlar nima deydi? Odamlar nima demaydi? Bunaqa yashab bo'lmaydi. Sabr qilgan o'lmaydi. Sabr sunnat faqirga. Endi dada taqdirda. Dada bo'ldi, gap tamom. Ajrashaman va salom. Afshu! Haq rost, sog' bo'ling. Rahmat, bor bo'lgin o'g'lim. O'g'lim, bizni ham eshit. O'chir, ey og'zi teshik. Janjalga sabab nima? Sabab nima? Hech nima. Xotinimni sevmayman. Bo'ldi, всё, yashamayman. Sevgi pomidormidi? 3 kunda shiriydigan. Sevib uylangan eding. Tinch yashab yurgan eding. A kelinim binoyiday. Senga nima jin urdi? To'ydan keyin semirdi. Sababi shumi endi? Ey, vajingdan o'rgildim. Hamma ayol shunaqa. Ish faqat pasonmi? Ro'zg'or ishi osonmi? Semiradi, ozadi. Onang ham ozg'in edi. Sen valdirayverma. Kelinimga ming rahmat. Seni odam qilgan shu. Men nima dedim? Afshu! Pnevmoniya bo'psiz-ku. U kasal bo'lsam ham sog'man. Senday aqlim nosog'dan. Endi gap bunday bola. Erkak bunaqa bo'lmaydi. Xotinni qo'yib yubormaydi. Biz ham sizday sho'x edik. Asov edik, yosh edik. Keyin yashadik. 5 bolani o'stirdik. Shukr, boshimiz baland, kam bo'lmadik har qalay. Sizlarni davr boshqa. Yashayvergansizlar toshday. Shu ekanda hayot deb, kela sola hayot deb. 5 kunlik olamda yashash kerak odamday. Sevgisiz hayot hayotmi? Otamga aql o'rgatma. To'g'risida ha nima? Ha, senga o'rgatganni. Biz yasholmabmiz endi. Biz ham sevgi ko'rganmiz, vaqtida olov bo'lganmiz. Biz sevishni oshiq otaxonlardan o'rganganmiz. Bu hayot odam atodan meros. Tuyg'ular o'zgarmaydi. Odam o'zgarar xolos. Hammada ham ko'ngil bor. Erkakni avvalambor sadoqati bezaydi. Odob va mardlik bilan erkak zoti go'zaldir. Eng avvalo burchlimiz ota-ona-yu vatan, ayol farzand oldida. Uqdingmi? Bobo, bo'ldi-da. Dada, o'g'limni urmang. Bolani mayib qilasiz. Nimaga urasiz? Beandisha, uyatsiz. Mendan nima istaysiz? Internetga kiring siz, mingta qizni rasmi bor. Bir-biridan hurliqo. Ko'ngil ketadi-da, bobo. O'g'ling nima deyapti? Instagramda aytyapti. Beqol, ko'raychi. Xo'sh, xo'sh, shumi hurliqong? Namuncha ishtoni tor. Uyatingga shakkok. Yo berim, bu nimasi? Qiz bolani orqasi maqtanadigan joymi? Bularning otasi bormi? Kimni qizi bu? Tanimaysiz. O, dil ketdimi artistga? Ma, so'lagingni artishga. Bay bay, husningga shakar. Ushla, keyingisiga o'tkar. Bu nima edi, o bola? Labimi bu? O'la. Vkusingga gaz ballon. Xotiningdan nimasi a'lo? Bunisi ничё ammo. O'rishing bor neki ekansan, ota bola bir go'r ekansan. Keyingisini ko'rsat. Belini ochgani bilan hali go'dago buning. San nima? Yo'q, unaqa emasman. Ko'ravering hovliqmasdan. A bu juvon sendan katta. Подкаблук misan, latta? O'tiraver alanglab. Qiz bolani ketiga tikilib, nomahramga suqilib, og'iz burningni suv qilib, qani hamiyat? Eshit, nega ayollar beva? Nega bolalar yetim? Nimaga qizlar yupun? Senday ko'zi buzuqlar hirsga qulligi uchun kesib tashlasang-da! Ayolni qadr qilmagan, xor bo'ladi, bilib olgin. Jononlarga oshiqma, qog'ozdan o'tin, tannozdan xotin chiqmas. Xotinni mahkam ushla. Sen it issiz o'tma deb, bola tug'di qochqordek. Rossiyaga ketganingda, men kasal yotganimda, otang choyxonadan kelmadi. Kunimga shu kelin yaradi. Qadrga yet o'lguncha, bolang bor bir shirincha. Uni tirik yetim qilguncha, o'zingni yetim qilaman. Qanaqasiga? Tamom. Mana senga ajrashish. Jon shirinmi? Tek, tek, tek. Dada, Tarbiyasiga rahmat deb, otang bilan tez vidolash. Bobo, dadamni bo'g'mang. Nima? Eshitmayapman. Bo'ldi, ajrashmayman. A bu gaping ma'qul. Dada, Ey, ajrashmay o'l. Qani tur, kamroq yo'tar. Sen ham bolangni ko'tar. Kelinni yoningga ol. Bir yig'ilib hammamiz otamni ko'rib kelamiz. Gap. Shu yerda ko'milsin. Amin. Yoshlar qo'sha qarisin.